O'zdav karantin inspeksiyasi tomonidan Toshkent xalqaro aeroportida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press-tur tashkil etildi. Unda jurnalistlar o'simliklar karantini chegara maskan inspektorlarining faoliyati, xususan olib o'tilayotgan karantin ostidagi mahsulotlarni tekshirish jarayonlari bilan yaqindan tanishdi. Press-tur avvalida jurnalistlarga karantin inspeksiyasining Toshkent xalqaro aeroportidagi faoliyat xususida ma'lumot berildi. Qayd etilgandek, bu yerda havo yo'li transport ekipaji a'zolari va yo'lovchilarning qo'l yuki orqali mamlakatimizga olib kirish yoki uning hududidan olib chiqish taqiqlangan o'simliklar karantini nazoratidagi mahsulotlar tekshiriladi. O'simlik kasalliklari, zararkunandalar va turli karantin obyektlari kirib kelishi va chiqib ketishi oldini olishga qaratilgan mazkur jarayon tegishli tartiblar asosida olib boriladi. Fuqarolar o'zini qo'l yukida yoki bagajida olib ketayotgan karantin osti mahsulotlari, ya'ni o'simlik mahsulotlari, qishloq xo'jalik mahsulotlari karantin ko'rigidan o'tkaziladi. Mana shu yerda mahsulotlar talabga javob berib, xalqaro talablarga, nafaqat bizlarni, xalqaro fitosanitar talablarga javob beradigan taqdirdagina biz ularga xalqaro namunadagi fitosanitar sertifikatini rasmiylashtirib beramiz. Mutaxassislarning aytishicha, import mahsulotlari orqali yurtimizga 62 xil zararkunanda, 16 turdagi zamburug'li kasalliklar, 9 turdagi bakterial va 11 xil virusli kasalliklar kirib kelishi mumkin ekan. Shu bois har bir mahsulot inspektorlar tomonidan sinchkovlik bilan tekshiruvdan o'tkaziladi. Bu yukimiz qishloq xo'jalik mahsuloti karantin ostidagi yuk hisoblanadi. Belarus davlati Minsk shahridan uchib kelgan fuqarodan ushlab olingan. Ochib tekshirilganda buni ichida yanchilmagan murch hamda qadoqlarda borligi aniqlandi. Umumiy og'irligi bu 22 kiloni tashkil etadi. Bu aynan mahsulotimizda zararkunandalar aniqlanmagan, lekin kerakli belgilangan qonun bo'yicha belgilangan hujjatlar yo'qligi sababli biz rasmiylashtirib bu mahsulotni olib qo'yganmiz. Agar zararkunandalar bo'lsa, komissiya a'zolari tuzilib, yo'q qilish jarayoni amalga oshiriladi. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. Fuqarolarga qo'l yuklari orqali fitosanitar sertifikatisiz qishloq xo'jaligi mahsulotlarini olib chiqish yoki olib kirish taqiqlanadi. Faqat MDH mamlakatlarigagina 5 kilogrammgacha mahsulot olib o'tish ruxsat etiladi. Ammo bu ham tegishli tekshiruvdan o'tkazilib, amalga oshiriladi. Ayni paytda tizimga 2 nafar kinolog va detektor itlar faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu chet davlatlardan respublikamizga olib kirish taqiqlangan yuqori fitosanitar xavfga ega bo'lgan karantin ostidagi urug'lik va ekish materiallarini o'z vaqtida aniqlash imkonini beradi. Madina Umarova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.